Assalomu alaykum, bilimga chanqoq abituriyentlar. Biz bugungi darsimizda algebrik ifodalar mavzusini va ularga oid ayrim masalalarni ko'rib chiqamiz. Ushbu misollarning yechilishini tushunib olsangiz, mavzudagi boshqa misollarni mustaqil yecha olasiz. Demak, biz boshladik. Algebrik ifodalar mavzusida birinchi nimalarni bilishimiz kerak? Birinchi o'xshash hadlarni ixchamlashni bilishimiz kerak. Demak, bu yerda o'xshash hadlarni topa olishimiz kerak. Ikkinchidan, qavslarni ochishni bilishimiz kerak. Demak, birinchi o'xshash hadlarni ixchamlashdan boshlasak, mana masala yozib qo'yganman. Bu yerda qaysi hadlar o'xshash? Demak, ko'rib turganingizdek, bu yerda bir xil harfli hadlar o'xshash. Yana o'xshash hadlar B harfli hadlar. Endi bu yerda o'xshash hadlar qanday qilib ixchamlashadi? Oddiy hisoblash. 7 A minus 3 A. Demak, 7 A dan 3 A ni ayirishimiz kerak. Har bir hadning oldidagi ishora shu hadning o'ziga tegishli. Demak, bu hadning ishorasi minus. Bu hadning ishorasi plus. Demak, 7 a dan 3 a ni ayirishimiz kerak. Demak, bu yerda 4 a kelib chiqadi. Endi yana o'xshash hadlar minus 4 b va plus 6 b. Bu yerda o'xshash hadlarimiz bittasi minusdan, bittasi plusdan. Demak, bu yerda ishorasi har xil bo'lganligi tufayli kattasi sondan kichik son ayriladi va katta sonning ishorasi yoziladi. Demak, plus 2b. Endi bu yerda bu songa o'xshash had yo'q. Shuning uchun o'zi yoziladi. Demak, nega bunga o'xshamaydi? Buni yonida harf yo'q. Bu harf bu harflarga o'xshamaydi. Demak, bu misolimizni javobi shunaqa ekan. Bu yerda yana bir ma'lumotni bilib oling. Bir xat va ko'p xatning farqini ozgina tushuntirish berib o'taman. Bir xat qanaqa, ko'p xat qanaqa? Masalan, 3 a b bularni orasida albatta ko'paytirish bor. x, y va hokazo shunaqa yozaversak, bu ko'paytma qancha harflarni yoki sonlarni ko'paytirsak ham bu bir xat bo'laveradi. Agar buning yoniga biror bir sonni qo'shsak yoki ayirsak, bu ikki xat bo'ldi. Agar yana bir bitta sonni yoki harfni qo'shsak, bu endi uch xat bo'ldi. Demak, biz xatlarni sanashda albatta ularning orasidagi ishoralarga qaraymiz. Demak, bu yerda 3 xat. Endi qavslarni ochishga o'tsak, qavslarni qanaqa qilib ochamiz? Masalan, agar qavsimizning oldida minus ishora bo'lsa, bu qavs qanday qilib ochiladi? Bu minus ishora har bir qavsning ichidagi hadlarga ko'paytiriladi. Endi bu yerda oddiy qilib tushunsak, har bir qavsning ichidagi har bir hadimizning oldidagi ishoralariga e'tibor beramiz. Agarda qavsning oldida minus ishora bo'lsa, har bir hadimizning oldidagi ishoralar qarama-qarshisiga o'zgaradi. Demak, A ning ishorasi plus edi, endi minusga o'zgaradi. B ning ishorasi minus edi, endi plus. C niki yana minus. Agarda qavsimizning oldida plus ishora bo'lsa, qavs ichidagi ishoralar hech qanaqa o'zgarishsiz yoziladi. Endi qavsimiz
Biror bir songa ko'paytirilib tursa, bu qavs qanday qilib ochiladi? Masalan, agarda qavsimiz biror bir songa ko'paytirilib tursa, qanday qilib ochiladi? Bu harfimiz yoki sonimiz qavs ichidagi har bir hadga ko'paytiriladi. Demak, A'ni B'ga ko'paytirsak, A ko'paytiruv B, buni A, B orqali yozishimiz mumkin. A'ni C'ga ko'paytirsak, A ko'paytiruv C. Xuddi shunday yoziladi. Qavsning ichida 3 ta xat bo'lsa, bu qanday ochiladi? Bu ham yuqoridagidek bir xil har biriga ko'paytirib ochiladi. Demak, AB minus AC plus AD. Agarda qavs oldida minus ishorali harf yoki son bo'lsa-chi? Demak, bu ham yuqoridagidek, agar qavsning oldida manfiy ishora bo'lsa, qavs ichidagi har bir hadning ishorasi qarama-qarshisiga o'zgarishi kerak edi. Demak, bu yerda ham qavsning ichidagi har bir hadning ishorasi qarama-qarshisiga o'zgaradi. Masalan, B'ning ishorasi plus, demak, minusdan AB. Biz ko'paytirib ochyapmiz. Demak, har biriga ko'paytirilishi kerak. C'niki minus ishora, demak, plus AC, demak, minus AD. Demak, biz shu ma'lumotlarni bilsak, bizning mavzumuzdagi misollarni yechishimiz qiyin bo'lmaydi. Endi misollarga o'tsak, birinchi misol, demak, soddalashtiring deyilgan A, B plus C minus B C minus B C plus A minus A C plus C B minus A. Bu misolimizda, demak, qavs ichida 3 xat bor. Oldidagi harfimiz har biriga ko'paytirilib ochiladi. Bu yerda 4 xat bo'ladimi, 5 xat bo'ladimi, bir xil ko'paytirib ochishimiz. Demak, AB plus AC minus ABC. Demak, A harfimiz B'siga ko'paytirildi. Minus B'S B'A. Demak, A B'S. Minus B'S ishoralar o'zgaryapti. Minus AB plus ABS. Endi bu qavsga o'tamiz. Plus BS minus AS. Endi bu yerda yana o'xshash hadlarni yig'chamlaymiz. Qanday o'xshash hadlar bor? Mana bu yerda AB va AB bor. ABdan ABni olsak 0. Minus ABS va plus ABS bor. Ketdi qisqarib. Plus AC va bu yerda minus AC bor ekan. Demak, bu ham ketdi. Bu yerda minus BS va plus BS bor. Demak, bu ham ketdi. Bu soddalashtirishimizdan keyin hech qanaqa harf qolmadi. Demak, hadimiz qolmadi. Demak, bu masalamizning javobi 0. Endi ikkinchi masalaga o'tsak. Ikkinchi masalamiz, agar A plus B plus 3 teng 10 bo'lsa,
3 bütün 8 a plus 7 bütün 10'dan 7 plus 1 bütün 10'dan 7 b plus 2 bütün 5 a plus 11 bütün 2 plus 4 bütün 6 b ifodaning qiymatini toping deyilgan. Demak, agar a plus b plus 3 teng 10 bo'lsa, ushbu ifodaning qiymatini topish kerak. Endi bu yerda yana o'xshash hadlarni qidiramiz. Bu yerda a lar bor. Demak, 3.8 a ga qo'shsak 2.15 a ni, demak 6.3 a bo'ladi. Endi bu yerda b o'xshash hadlarimiz ham bor ekan. Demak, bularni ham qo'shsak 6.3 b bo'ladi. Endi bu yerda yana o'xshash hadlarimiz bor. Bular faqat sonlar. Demak, bularni ham qo'shamiz. 18.9 kelib chiqadi. Endi bu yerda e'tibor bersangiz, 6.3 bu yerda ham 6.3 bor. Bu yerdachi? Bu yerda 6.3 ko'paytiruv 3 bor. Demak, 6.3 ni 3 ga ko'paytirsak 18.9 bo'lyapti. Endi bu yerda hammasida bir xil 6.3 bor. Demak, bularni kaosning oldiga chiqarib yuborishimiz mumkin. 6.3 chiqsa, kaos ichidan nimalar qoladi? Demak, bu chiqib ketdi. Demak, a qoldi. Plus bu 6.3 ham chiqib ketdi. Demak, b plus bu 6.3 chiqib ketganida 3 qoldi. Endi masalamiz qanday ko'rinishga keldi? Demak, bu yerda a plus b plus 3 kelib qoldi kaos ichida. Bu nimaga teng? Demak, 10 ga. Bizning masalamizni berilishida bor edi bu son. Demak, 6.3 ni 10 ga ko'paytirsak 63. 63. Demak, bizning javob 63. Demak, keyingi masalamizga o'tamiz. Endi bu masalani aytishdan oldin kaosning kaosga ko'paytirsak qanday bo'ladi? Masalan, a plus b, ikkinchi kaosimizda s minus d, masalan plus f bo'lsin. Masalan, kaosni kaosga ko'paytirsak qanday qilib ochiladi? Birinchi kaosimizdagi birinchi hadini olib ikkinchi kaosga ko'paytirib chiqamiz birma-bir. Birinchi kaosimizdagi ikkinchi hadini yana shunday qilib ko'paytirib chiqamiz. Demak, shu amallarni bajarsak biz kaosni ochgan bo'lamiz. Demak, a ni s ga ko'paytiramiz. A s, a ni d ga ko'paytiramiz. Minus a d ishorasiga e'tibor berish kerak. Minus a ni f ga ko'paytiramiz. Demak, a f, b ni s ga ko'paytiramiz. Ikkinchi hadimizga o'tdik. B ni d ga ko'paytirsak, demak, minus b d. Demak, b ni f ga ko'paytirsak plus b f. Xuddi shu kaoslarni ochishni bilsak, demak, 3-chi masalamizni ishlay olamiz. Bu masalamiz qanday ko'rinishda? A plus 3b, ikkinchi kaosimizda a plus b plus 2 minus a plus b
A plus 3 B plus 2. Şu ifadanı köp xat şeklinde tasvirlen. Deyip sual koyulgen. Demek ki indi bunu qanday qilib açıp çıkamız. Yukarıdagi yazgen kavsını kavsiga köpeytirip açış kabi bunu yem açıp çıkamız. Ana aga. Demek bir xil sallarını köpeytirsek kvadrat görünüşe keladi. Bir xil harflarını köpeytirsek ham kvadrat görünüşe keladi. Demek ki ana aga köpeytirsek a kvadrat ana b ya plus a b ana songa ko'paytirsak 2 a ko'rinishida bo'ladi. 3 bini a ga ko'paytiramiz. A shunaqa davom qilamiz. Plus 3 a b plus 3 bini b ga ko'paytirsak 3 b kvadrat 3 bini songa 2 ga ko'paytirsak plus 6 b. Endi bu kavslarımızın oldida minus işora bor. Shuning uchun minusni qo'yib kavsni ochamiz. Ana yana xuddi shunaqa. Ana bunga keyingisiga, uning keyingisiga ko'paytiramiz. Buni ham xuddi shunday ko'paytirib ochib chiqamiz. A kvadrat ana 3b-ga plus 3 ab ana 2'ye plus 2a bana a'ye plus plus ab bana 3b'ye plus 3 b kvadrat bana sange 2'ye plus 2 b teng. Endi o'xshash hadlarni ixchamlab chiqamiz. Birinchi, kavslarni ochganimizda o'xshash hadlar yo'q. Ikkinchi, kavslarni ochganimizda o'xshash hadlar yo'q. Lekin bu kavsni minus songa ko'paytirib ochib yuborsam, o'xshash hadlar keladi. Demak, biz minus songa ko'paytirib ochib chiqishimiz kerak. Boshida bu hadlarni yozib chiqaman. Keyin minusga ta'sir qilganimizni. Demak, har bir hadimizning oldidagi ishoralar qarama-qarshisiga o'zgarishi kerak. Endi bu masalamizdagi o'xshash hadlarni izlaymiz. Bu yerda a kvadrat, a kvadrat demak birisi plus, yana bittasi minus ketdi. 3 ab, 3 ab ketdi. 2 a, 2 a ketdi. Plus ab, minus ab ketdi. Plus 3b kvadrat minus 3b kvadrat ketdi. Plus 6b va minus 2b qoldi. 6b minus 2b. Demek 6b'dan 2b'ni alsak cevap 4b. Demek cevabımız 4b. Mana şu 3'te mesela tanlab oldik. Bu masalalarni tushungan bo'lsangiz, bu mavzuyimizdagi boshqa masalalarni ham bemalol yecha olasiz. Darsimizni shu bilan yakunlaymiz. Bu dars sizga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.